Ronaldo seriyaning eng yaxshi futbolchisi belgisini taqib yurishni istamadi. Shomurodovning fishkasi nimada? U yana qancha gol uradi? Rossiyaliklar o'zbekistonlik hujumchi haqida. Mourinho Arsenalning yangi mavsumdagi imkoniyatlarga baho berdi. Parvozdagi Eldor va Jalol, Shomurodov hamda Ahmedov kelib qo'shilgan milliy jamoa mashg'ulotidan fotogalereya. Bunyodkor futbolchisi faoliyatini Birlashgan Arab Amirligida davom ettiradi. Messiga Mozambik bolalari matodan yasalgan to'pni sovg'a qilishdi. Murodjon Ahmadaliyev va Daniel Roman o'rtasidagi jang o'tkazilmaydi. Mahmud Murodov O'zbekistonda mashg'ulotlar o'tkazmoqda. Endi shu xabarlarning to'liq tafsiloti bilan tanishing. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mana bu Sovsado internet magazinimizga 3 oy oldin tojik bolasi Minaksidil olib ketdilar. Hozir keldilar, mana hozir 3 oy oldingi holatdagi rasmingiz bo'lsa ko'rsatasiz. Mana aka 3 oy oldin olgan rasmim 3 oy bo'lgan aka, mana 3 oy oldin olib ketgan rasmim aka. Shu yerdan 3 oy oldin dori olib ketdim aka. Mana 3 oylik rezultati aka. Yana oyonida bundan ko'proq qo'yishni xohlayman. Masalan, kep olib ketishni ham sizlarga tavsiya qilaman. Yaxshi, garantiya bilan ishoninglar. Assalomu alaykum birodaron tojik. Мой шумора барои миноксидил мегам инам 3 мо 5 барои ришан дору гирифта будам. Ва шумо метонен омада ҳамиҷаб гиренд. Интернети sofsavdo.ru. Роналду А сериянинг энг яхши футболчиси белгисини тақиб юришни истамади. Ювентус ҳужумчиси Криштиану Роналду ўтган мавсумда Италия чемпионатининг энг яхши футболчиси деб топилган эди. Ammo Portugaliyalik to'purar shu mukofotni bildirib turadigan maxsus belgini taqib yurishni istamadi. Marca xabarga ko'ra, Ronaldo jamoadoshlaridan alohida ajralib turishni istamagan. Eslatib o'tamiz, 2018-2019 mavsum yakuniga ko'ra Samir Handanovich eng yaxshi darvozabon, Kalidou Koulibaly eng yaxshi himoyachi, Sergey Milinkovic-Savic eng yaxshi yarim himoyachi, Nicola Zanolo eng yaxshi yosh futbolchi deb topilgan edi. Ularning hammasi o'z libosiga tikilgan maxsus belgi bilan maydonga tushmoqda. Shomurodovning fishkasi nimada? U yana qancha gol uradi? Rossiyaliklar o'zbekistonlik hujumchi haqida. Shomurodovning fishkasi nimada? Undan bu mavsumda shunday ko'tarilish kutilganmidi? Igor Gamola Rostovning seleksionerlari menejeri. Klub rahbarlari bu yigitchani vaqtida payqashdi, uni Rostovga olishdi va asta-sekinlik bilan asosiy jamoaga o'tkazildi. Umuman aytganda uni yaxshi forvardga aylantirishdi. Ham uning o'zi ham ko'p shug'ullandi. O'zbekiston terma jamoasi tarkibidaligida ko'plab jamoalarning skautlari uni kuzatishni boshlashganda, ayniqsa Osiyodagilar. Men unga Xitoydan takliflar bo'lgandan xabardorman. U bizda qolgani va yanada o'sgani juda zo'r bo'ldi. Uni to'g'ri tarbiyalagan Valeriy Karpinga ham alohida minnatdorchilik bildirish kerak. Hozir Eldor raqobatda Sigurd Arsenni yengdi, barchasi reja bo'yicha ketmoqda. Kamtar, madaniyatli, yaxshi tarbiya ko'rgan yigit. Uning ko'zirlari ikkinchi qavatda juda yaxshi o'ynaydi, ha, pastda ham durust. Birga bir vaziyatda aldab o'tishi mumkin. Yuqori tezlikka ega, driblingi bor. Umuman olganda unda Yevropa darajasidagi hujumchi bo'lib yetishish uchun barcha kerakli sifatlar bor. Eng asosiysi esa o'z oldiga aniq maqsad qo'ygan. Butun fikri futbol bilan band bo'lgan inson. Dmitriy Krichenko Rostovning sobiq hujumchisi va sobiq murabbiy, Rossiya chempionatining 2002 va 2005 yilgi mavsumlaridagi eng yaxshi to'purari. U maydonda ko'p hajmdagi ishlarni qiladi, qora ishlarni qilishdan qaytmaydi, qaysar. So'nggi vaqtlarda unda golli vaziyatlardan foydalanish ko'rsatkichi juda yuqori. Yigitning o'ziga ishonchi baland. Bu esa forward uchun eng muhim jihat. Aleksandr Shikunov Rostovning sobiq direktori. O'tgan yiliyoq bu ko'p narsaga qodir iste'dodli hujumchi ekani ma'lum bo'lib ulgurgandi. Unga shunchaki bizning chempionat sharoitlariga moslashish uchun vaqt kerak edi. Hozir barchasi ortda qoldi. Bu yigit barcha kerakli sifatlarga ega: tezlik, vaziyatni his qilish, u hujumlar vaqtida vaziyatdan o'zilib qolmaydi. Shularning barchasiga qo'shimchasiga u katta hajmdagi ish bajaradi. Bu forvardlarda kamdan-kam kuzatiladigan hodisa. Rostov taktikani o'zgartirdi. Jamoa yanada hujumkorroq futbol namoyish eta boshladi. Oldinda hali ko'p imkoniyatlar turibdi. Rostovning hozirgi yarim himoya chizig'i bilan Shomurodov to'purarlar poygasida birinchi bo'la oladimi? Gamula. Shomurodovning hozirgi sheriklari juda kuchli futbolchilar. Birgina Roma Yeremenko ko'p narsani anglatadi. Yana Evelin Popov ham bor.
Bu yigitlar istalgan vaqtda maydonning istalgan nuqtasidan turib, uzatma oshirishi mumkin. Rasta uning qanotlari ham zo'r ishlamoqda. Aleksey Ionov ham, Xorik Bayramyan ham. Shomurodovga paslarni yetkazib berish ortiqcha qiyinchilik tug'dirmaydi. Uning o'zi vaziyatni his qilib, bo'sh zonalarga juda yaxshi ochiladi. Karpin standartlarga qanotlardan hujumlarga ko'p e'tibor qaratmoqda. Uning uy vazifalari o'yinlar vaqtida to'g'ri bajarilmoqda. Krichenko. Ha, Eldor turnirning eng yaxshi snayperi bo'lish uchun asosiy da'vogarlardan. Garchi hali oldinda juda ko'p turlar bo'lsa-da. Shikinov. Yeremenko Shomurodov uchun ko'p vaziyatlar yaratadi. Roman forvardni juda yaxshi his qiladi. Xudo Eldorga gol urish qobiliyatini ato qilgan. Eslang, 1996-yilda chempionatning eng yaxshi to'purari Rostelmash hujumchisi Aleksandr Maslov bo'lgandi. O'shanda uni Dmitriy Laskov golli paslar bilan ta'minlab turgan. Nabova bilan hamkorlikda Azmon juda ko'p gollar urdi. Shomurodov bu mavsumda qancha gol urishi mumkin? Gamula. Buni aniq topish qiyin, bu faqat Xudoga ayon. Men uni xafa qilishni istamayman. Qancha ursa ham bu gollar bizniki bo'ladi. Umid qilamanki, u eng yaxshi bombardir bo'ladi. Krichenko, agar shu ruhda davom etsa, bemalol 20 ta gol ura oladi. Shikinov, agar shu tarkib saqlanib qolsa, uning o'zi ham ketmasa, mavsum oxirigacha 20 tadan ortiq gol urishi mumkin. Mourinho Arsenalning yangi mavsumdagi imkoniyatlarga baho berdi. Manchester United klubining sobiq bosh murabbiyi Jose Mourinho Arsenal klubi Tottenhamdan kuchsiz ekanini ta'kidladi. Tottenham yangi mavsumda Arsenaldan yuqori o'rinni egallaydi deb hisoblayman. Avvalroq Manchester Cityning ikkinchi tarkibi ham chempionlikka da'vogar ekanini aytganimda hamma kulgan edi. Hozir ham bu fikrimni o'zgartirmadim. Menimcha bosh sovrin uchun City, Liverpool va Tottenham kurashadi deb Mourinho so'zlarini keltirmoqda BBC. Bunyodkor futbolchisi faoliyatini Birlashgan Arab Amirligida davom ettiradi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar tarqatdi. Bunyodkor akademiyasi tarbiyalanuvchisi Abu Bakr Muydinov Birlashgan Arab Amirligining Al Nassr jamoasi bilan shartnoma imzoladi. Ma'lumot uchun dubayliklar o'tgan mavsum Birlashgan Arab Amirligi Pro Ligasida 8-chi o'rinni egallashgan edi. Klubga esa hozirda braziliyalik Kayo Zanardi ustozlik qiladi. Messiga Mozambik bolalari matodan yasagan to'pni sovg'a qilishdi. Bu mukofot Rim papasining aksiyasi. Messi yana sovrin oldi. Barselona va Argentina terma jamoasi sardori Lionel Messi Amerika Kubogi 2019 yakunlariga ko'ra Rim papasi Franceschi tomonidan ta'sis etilgan mukofotga sazovor bo'ldi. 32 yoshli argentinalikka Mozambik bolalari matodan yasagan to'pni sovg'a qilishdi. U butun dunyo bo'ylab bolalar o'ynaydigan eng toza futbol turnirining timsolidir. Rim papasining mukofoti ushbu sohada qilingan harakatlar birdamlik, halollik, hurmat va jamoaviylik ruhini anglatadi. Sovrin g'olibi Rim papasining aksiyasi homiyligida bo'lib o'tadi. O'quv yurtlari talabalari o'rtasida ovoz berish orqali tanlanadi. Umuman olganda fond dunyoning 191 mamlakatdagi 500 mingdan ortiq ta'lim muassasalarini birlashtirgan. Mahmud Murodov O'zbekistonda mashg'ulotlar o'tkazmoqda. Aralash qoidalar jangchisi Mahmud Murodov shu kunlarda Buxoro shahrida bo'lib turibdi. Sportchimiz Buxoro stadionida navbatdagi jangiga tayyorgarlikni olib bormoqda. U stadionda otasi bilan birga shug'ullanmoqda. Eslatib o'tamiz, Mahmud Murodov navbatdagi jangini 9-noyabr kuni Praga shahrida oktagonga chiqadi. Parvozdagi Eldor va Jalol Shomurodov hamda Ahmedov kelib qo'shilgan milliy jamoa mashg'ulotidan fotogalereya. Bugun O'zbekiston milliy jamoasi Chig'atoyda Jahon chempionati 2022 saralashiga tayyorgarlik doirasida navbatdagi mashg'ulotini o'tkazdi. Mashg'ulotlarga milliy jamoa sardori Odil Ahmedov hamda asosiy yulduz Eldor Shomurodovlar qo'shilishdi. Legionerlar qo'shilgan mashg'ulotda Oston O'rinov alohida shug'ullandi. Tayanch zonasi vakili yengil jarohat sabab o'zi shug'ullandi. Ko'tarinki kayfiyatda o'tgan mashg'ulotning ommaviy axborot vositalari uchun ochiq dastlabki 15 daqiqasida Tribuna o'z muxbiri ham qatnashdi va futbolchilarning harakatini kadrga joyladi. Quyida milliy jamoa mashg'ulotidan tayyorlangan fotogalereyani e'tiboringizga havola qilamiz.